Bir tanish dugonam deyarli bir yildan beri turmush o'rtog'i bilan nikohsiz yashaydi. Sababi u ikkinchi xotin. Domla shuni ro'kach qilib ularga nikoh o'qimayapti. Yaqinda farzand ko'rishi mumkin. Dugonam esa nikohsiz farzand ko'rishni istamaydi. Shu vaziyatda nima qilish kerak? Bu yerda hozirgi kunda ikkinchi xotin olayotgan erkaklar ayollarni huquqlarini buzayotganligi, ikkinchi xotinni, yoshroq xotinni topib olib, u bilan birga bo'lib ketib, birinchi xotin avvalgi oiladan paydo bo'lgan bolalarga mutlaqo qaramay qo'yayotganlari va boshqa ko'pgina mulohazalarni e'tiborga olib, imom domlalarga, meni bilishimcha, shu ikkinchi nikohni qilmay turish ma'nosida, demak, ittifoq bo'lgan, shuni, demak, gapi borligini kamina xodimingiz ham eshitgan. Ko'pincha kishilarimiz shariat bergan ruxsatlardan foydalanishga juda ishqivoz bo'lishadi-yu, lekin shariat ko'rsatgan majburiyatlarni ado etishdan mutlaqo bosh tortishadi. Bu mana shu hozirgi kundagi e'tibordan ba'zi bir kishilarni ikkinchi marta, ya'ni xotinining ustiga xotini olish ma'nosida ham sodir bo'layotganligi aniq. Ikkinchi xotinga uylanish ruxsat ekan degan ma'noda ruxsatdan foydalanishni dinga taqabburga chiqarishadi. Lekin ana shu ikkinchi xotin olish bilan bog'liq bo'lgan diniy majburiyatlarni mutlaqo o'ylashmaydi. Hariga aytganimizdek, yoshroq ayolga uylanib olib, u bilan o'zi birga bo'lib, eski xotinga umuman xotin ma'nosida ham qaramaydi, bolalarining onasi ma'nosida ham qaramaydi. Va hokazo juda ortiqcha, demak, shariatni qoidalarini buzadigan holatlar takror bo'lib turganligi hammamizga ma'lum. Ikkinchi xotin olish qoidasi degan gap yo'q. Bu o'sha vaqtlarda, demak, qonun shariat qoidalariga muvofiq ehtiyoji tushganda xotinlar o'rtasida adolat qilish sharti bilan, demak, Alloh taolo ruxsat bergan narsa. Bola valadi zino bo'ladimi, ikkinchi xotindan tug'ilgan bola yoki boshqa degan ma'no bo'ladigan bo'lsa, nikohni shartlarini to'liq bajarib, nikoh bog'langan bo'lsa, albatta valadi zino bo'lmaydi. Nikohsiz aloqadan tug'ilgan bola esa valadi zino bo'ladi, chunki uni paydo bo'lishiga sabab bo'lgan erkak va xotin zino qilgan bo'lsa bir-birlari bilan, shunday deb ataladi. Alloh subhanahu va taolo mana shu aytilgan narsalarni yaxshi tushunib, ularga amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin. Doimo iymon islomda sobit qadam bo'lib, o'zining hidoyatidan ayrilmay yurishimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.